كتاب الله في أفيائه شمس الفلاح منيرة دنياك تسمو بروحك للثريا ترتجي أعلى المراتب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kanalımızga xoş gəlibsiz deyə navbatdagi o'rganadigan duoyimizni siz azizlarimizga taqdim etishni boshlaymiz. Quyidagi o'rganadigan duoyimiz Qur'oni Karimning Araf surasi 23-oyatida kelgan duodir. Bu duoni Odam alayhissalom o'qiganlar. Bu duoni Odam alayhissalom Alloh taologa tavba qilib o'qiganlar. Va Alloh taolo mana shu duodan keyin Odam alayhissalomning gunohlarini kechirib, duolarini qabul qilganlar. Agar biz ham ushbu duoni ixlos bilan o'qisak, albatta Alloh taolo bizning ham gunohlarimizni kechiradi va duolarimizni qabul qiladi inshaalloh. Bismillahir Rohmanir Rohim. Robbana zolamna anfusana وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. دعانين معناسه اي ربمز بز اوزمزگه اوزمز ظلم قلدك اگر سين بزنا مغفرت قلمسن وبزگه رحم قلمسن البتا زيان كرگنلردن بولمز.